بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد عزيز مخلصلار السلام عليكم ورحمة الله وبركاته Bugungi 7-chi darsimizda siz azizlar bilan Payg'ambarimiz Muhammad Mustafa sallallohu alayhi va sallamning bolalik davrlari haqida suhbatlashar ekanmiz. Hammamizga ma'lumki, Payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi va sallamning aka-ukalari ham bo'lmagan, opa-singillari ham bo'lmagan. U zot ota-onalarining yolg'iz farzandlari bo'lganlar. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam tug'ilganlaridan keyin u zotni birinchi bo'lib tuqqan onalari Omina onamiz imzadilar. Va bu haqdagi ishonchli ma'lumotlarga qaraganda onalari payg'ambarimizni 7 kun emizar ekan xolos. Keyin sutlari yetmay qolar ekan. Shu sabab payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamni ikkinchi bo'lib emizgan ona payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamning amakalari ya'ni ota bir ona boshqa amakalari Abu Lahabning ozod qilgan cho'risi Suvayba Aslamiyya degan ayol emizar ekan. Suvayba o'sha paytda farzandli bo'lgan, chaqalog'i bor bo'lgan, Masruh ismli o'g'li bor bo'lgan. Shuning uchun u ayni emizadigan paytda bo'lgan. O'shaning uchun begona odamlarga ehtiyoj tushmasdan o'zlarining qarindosh urug'laridan ana shu qarindosh urug'lariga aloqador bo'lgan. Demak, Suvayba payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamni emizishni davom ettirar ekan. Va Imom Buxoriy bobomizning rivoyat qilishlaricha Al-Jami'us Sahih kitoblarida bir necha kun ayyaman deb keladi. Bir necha kun emizgan ekan. Barchamizga ma'lum payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamning tug'ilganliklari haqidagi xushxabarni Abu Lahabning ana shu cho'risi Suvayba o'z hojasi Abu Lahabga birinchi bo'lib yetkazganida Abu Lahab xursand bo'lib ketganidan, ya'ni jiyanli bo'lgani uchun xursand bo'lib ketganidan ozodsan. Ana shu xushxabarning suyunchisiga ozodsan deb cho'risini ozod qilib yuborgan ekan. Shu yerda qo'shimcha ma'lumot beradigan bo'lsak, Suvayba payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamni emizishdan oldin payg'ambarimizdan 2 yosh katta bo'lgan amakalari Hamza radhiyallohu anhu ni ham emizgan ekan va Abu Salama ibn Abdul Asad Makhzumi degan bolani ham emizgan ekan. Albatta, bular keyinchalik iymon keltirib musulmon bo'lishadi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamga sahoba bo'lish sharafiga ega bo'lishadi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam ana shu Suvaybani ko'p hurmat qilgan ekanlar. Xizmatlarini qilgan ekanlar. Xadicha onamiz ham Suvaybaga kiyim kechaklar yuborib turarkanlar, ehtirom ko'rsatarkanlar, oziq-ovqat, shirin taomlar jo'natib turarkanlar. Ana shu payg'ambarimizni bir necha kun emizgani uchun. Chunki hammamizga ma'lum, emizgan ayol ona o'rnida bo'ladi. Emizikli ona bo'ladi. Ona o'rnida payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam hurmat qilgan ekanlar. Hatto payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam Makkadan Madinaga hijrat qilganlaridan keyin ham Suvaybani unutmagan ekanlar.
balki xabar olib turgan ekanlar. Keyin hijratdan 8 yil o'tib, Makka fath qilinganida payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam Makkaga kirgan o'sha ilk kunlarida Suvaybani surishtirgan ekanlar. Qayerda ular? Oxirgi payt xabar ola olmadim degan ma'noda. Va o'g'li Masruh qayerda? Bir qaraylarchi deb. Shunda surishtirib ko'rsa, ona bola olamdan o'tgan ekanlar. Suvayba Makka fathidan 1 yil oldin, ya'ni hijratning 7-yi yili olamdan o'tib ketgan ekan. O'g'li Masruh esa onasidan salgina oldin olamdan o'tgan ekan. Shu yerda savol tug'iladi. Sirat muxlislari qiziqib savol berishadi. Ana shu Suvayba musulmon bo'lganmi? Iymon keltirganmi? Deyilsa, Hijriy 4-chi asrda yashab o'tgan Isfahonlik Ibn Mandah degan olimdan boshqa hamma ulamolar bir ovozdan yo'q. Suvayba musulmon bo'lmagan. Iymon keltirish musulmon bo'lish sharafiga ega bo'lmagan deyishadi. Bu haqdagi ma'lumotni, ya'ni Ibn Mandahdan boshqa hamma ulamolar Suvaybani musulmon bo'lmaganini Badriddin Ayni Hanafi, Ibn Hajar Asqaloni, Abdurrahman Suhayli kabi zabardast olimlar o'zlarining shoh asarlari kitoblarida bayon qilgan ekanlar. Albatta, iymon keltirish, musulmon bo'lish bu majburiy ish emas, ixtiyoriy ish. Demak, bu yerda Suvaybaga ana shu u o'z ixtiyori bilan, demak, bu iymon ne'matidan bebahra qolgan ekan. Demak, payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam onalarini bir hafta emgan bo'lsalar va Suvaybani bir necha kun emgan bo'lsalar, taxminan salkam bir oylik bo'lganlarida payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamga va sallamni emizadigan, demak, emizuvchi kerak bo'ladi. Sababi kitoblarda o'qiganmiz. O'sha vaqtda arablarning odati bo'yicha yangi tug'ilgan chaqaloq Makka tashqarisidagi qishloqlarga jo'natilar ekan. Sahrolik ayollarga emistirilar ekan. O'sha paytdagi arablarning fikricha, e'tiqodicha sahroning havosi qishloqlarning havosi shaharnikiga qaraganda tozaroq. Odamlarning axloqi ham tabiatlari ham shaharnikidan yaxshiroq. Qolaversa, sahroyi ayollarni emib o'sgan bola baquvvat bo'ladi, qat'iyatli bo'ladi, zehni o'tkir bo'ladi, sog'lom bo'lib ulg'ayadi, deb e'tiqod qilar ekanlar. O'sha paytdagi urf odat shu ekan. Hamma bunga amal qilar ekan. Ana shu urfga binoan ham payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam havosi salqin, suvi toza, odamlari sof arab tilida gaplashadigan Banu Sa'd qabilasiga yuborilar ekanlar. Banu Sa'd qabilasi Toif shahrining orqa tomonida joylashgan ekan. Ma'lumki, Toif shahri Makkaning janubi sharqiy tomonida joylashgan bo'lsa, demak Banu Sa'd qabilasi ana shu Toifning ham orqa tomonida joylashgan bir katta qishloq bo'lgan ekan. Buning tarixini yaxshi bilamiz. Banu Sa'dlik Halima degan ayol, Halima binti Abu Zu'ayb Sa'diya degan ayol, demak Banu Sa'd qabilasidan Makkaga o'sha o'zi emizadigan chaqaloqni olib ketish uchun keladi. Va unga payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamni tanlash nasib etadi
va payg'ambarimizni olib, u o'z yurtiga qaytib ketadi. Payg'ambarimizni olgan zahoti qurib qolgan sut kemiydigan ko'kragiga to'lib sut kelishi va umuman bir tomchi ham sut bermaydigan tuyasi o'sha yerda o'zini ham eri xorisni ham to'ydiradigan darajada sut bergani, hatto kelayotganda o'zining hamrohlaridan orqada qolib ketishiga sababchi bo'lgan oriq nimjon eshagining qaytayotganda hammadan tez ildam yurib ketishi kabi qator faiz, barakalar, ta'bir joiz bo'lsa, mo'jizalar sodir bo'la boshlaydi. Buni ko'rgan Haris, ya'ni Halima onaning eri, bu bolada bir hikmat bor. Bu bola bir o'zgacha bola ekan degan gapni ayoliga gapiradi. Va uylariga yetib borganlaridan keyin xonadonlariga yana faiz baraka yog'iladi. Buni o'zlari ham guvoh, bunga o'zlari ham guvoh bo'lishadi va atrofdagi mahalla ko'y ham guvoh bo'ladi. Hatto o'sha paytda, o'sha yillari aynan Banu Sad qabilasi yashaydigan hududda qahatchilik bo'lib, giyohlar o'smay qolgan ekan. Endi cho'llarda har qayerlarda demak, o'sha tikon o'tlarini topib, boqib kelish uchun ertalabdan kechgacha cho'ponlar qo'ylarini aylantirib yurishar ekan. Shunda bu Halima onaning farzandlari o'sha o'zlarini qo'ylarini olib o'tlatib kelganda, xonadonlarga hovlilariga kirib kelganda, hatto yelinlaridan sut tomib, chakillab turadi. Boshqalarning qo'ylari esa o'tlarga to'ymay, bu sut ham bermaydigan darajada bo'ladi. Buni ko'rgan qo'ni-qo'shnilar o'zlarini cho'ponlariga, "Hoy, Halimani bollari qayerda o'tlatayotgan bo'lsa qo'ylarini, sizlar ham o'sha yerga olib boringlar" deyishar ekan va shunday ham qilib ko'rishar ekan. Lekin negadir boshqalarning qo'ylari baribir sutni ko'p bera olmas ekan. Bu Halima onaning oilalarining qo'ylari esa, podalari esa to'lib, toshib sutlarini berar ekan. Va hamma bu bolada faiz bor ekan. Bu bolada barakali, baraka bor ekan. Barakali, faizli bola ekan bu. Deb havas qilishar ekan. Halima, sen juda faizli bola olib keldinga, biz mensimagan edik o'shanda, otasi yo'q ekan. Bu yetim bola ekan. Buni haqqini kim ham to'lardi? Odatda otalari baquvvat pul berishadi. Bu onalari yoki dodalari unchalik e'tibor berishmaydi. Tajribada ko'rganmizda biz olmagan edik. Endi senga havasimiz kelyapti degan gaplarni ham gapirar ekanlar. Shu bilan payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam ana shu Banu Sa'd qabilasida Halima onaning xonadonlarida o'sib, ulg'aya boshlaydilar. Ibn Hishomning As-Siratun Nabaviyya kitoblarida kelgan rivoyatga qaraganda Halima Sa'diyya aytgan ekanlar. Payg'ambarimiz, ya'ni Muhammad sollallohu alayhi va sallam 8 oylik bo'lganida gapira boshlagan edi. Gapirishni boshlagan edi. 9 oylik bo'lganida esa fasohatli, fasohat bilan chiroyli, aniq, tiniq gapirgan. Va 10 oylik bo'lganida, hali 1 yoshga yetmasdan 10 oylik bo'lganida ko'chada yosh bolalar bilan, o'zidan katta bolalar bilan kamon otib o'ynab yurar edi deb aytgan ekan. Demak, payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam yoshliklaridan baquvvat, sog'lom bo'lib, erta yetila boshlagan ekanlar. Shunday qilib,
Halima ona payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamni robba rosa 2 yil emizadi. Ana shu 2 yil ichida Halima ona payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamni o'rtacha 1 yilda 2 marta har 6 oyda Makkaga olib kelar. Omina onamizga ko'rsatar. Bir necha kun Omina onamizni oldlarida turar. Hatto payg'ambarimizni o'sha qarindosh urug'lari nikiga olib borishar edi. Keyin Halima ona o'sha Omina onamizdan pul, xizmat haqqi, sovg'a salom, hadiyalarni olib, yana payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam bilan o'z yurtiga qaytar edi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam robba rosa 2 yoshga yetganlarida Halima ona o'sha paytdagi urf odat ham 2 yil emizish bo'lgan ekan to'liq. Begona ayollar ham o'sha boshqalarining farzandlarini 2 yil emizib berar ekan xolos. Payg'ambarimizni sutdan chiqarar ekan. Va va'daga muvofiq endi omonatni Makkaga olib borish kerak. Payg'ambarimizni o'z tuqqan onalari Omina onamizga olib boradi. Va oldindan reja qilib Payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamni va'daga muvofiq oboraman u. Lekin bunday barakali farzanddan, boladan ajralib qolmaslik uchun men nima qilib bo'lsa ham, onasini avrab bo'lsa ham, yana qaytarib o'z xonadonimga olib kelaman degan reja bilan borarkanda Omina onamizga bir qancha sabablarni, vajlarni taqdim qilar ekan. Bola bizanikiga o'rganib qoldi, oshna og'aynlari bilan o'ynab yuribdi. Qolaversa, bu shaharning havosi ham yaxshi emas ekan degan sabablarni, tabiiy bo'lgan sabablarni keltiradi. Buni bilgan Omina onamiz ham payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamni o'z jigar bandlari farzandlari payg'ambarimizni kasal bo'lib qolmasliklari uchun shaharning o'sha paytdagi yomon havosi salbiy ta'sir qilmasligi uchun noiloj farzandlari payg'ambarimizni Halima ona bilan yana Banu Sad qabilasiga yuborar ekan. Shunday qilib payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam Banu Sad qabilasida Halima onaning uylarida 4 yoshlarigacha qolar ekanlar. Ana shu 4 yil vaqt mobaynida Halima onaning qizlari, katta qizlari Shaymo binti Horis Sa'diya payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamga enagalik qilgan ekan. Enagalik hammamizga ma'lum, o'sha bolani ovqatini beradi, suvini, choyini beradi. Xo'p, ishtonini almashtiradi, uxlatadi, o'ynatadi va hokazo xizmatlarni qiladi. Ana Halima ona emizib berarkan, qizi Shaymo payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamga enagalik vazifasini bajarar ekan. Shu bilan hayot bir tekis davom etib turgan bir paytda to'satdan bir g'aroyib voqea sodir bo'ladi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam 4 yoshlarida, 4 yoshga to'lib, 5 yoshga ketayotgan paytlarida Shaqqi Sodir voqeasi yuz beradi. Ya'ni payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam ko'chada emikdoshlari bilan, oshna og'aynlari bilan kichik qo'y qo'zilarni boqib yurganlarida u zotning oldlariga notanish bo'lgan ikkita kishi kelar ekan. Oppoq kiyim kiyib olgan ikkita kishi kelar ekan. Va payg'ambarimizni tanlab olib, ushlab, yerga yotqizib, chalqanchasiga, hatto ko'kraklarini
yuraklarining tepasi ko'kraklarini yorishar ekan. Va yurakni olib turib, ichini yorib, ichidagi qora laxta qonlarni tozalab tashlab, o'zlari bilan olib kelgan tilla tog'oradagi suv, zamzam suvi deyiladi. Ana shu suvda yuvib, tozalab, tikib, qaytarib, demak, yana joyiga qo'yib, terini ham, ko'krakni ustini ham yana tikib qo'yish voqiyasiga shaqqa sodir voqiyasi deyiladi. Buni alhamdulillah hammamiz yaxshi bilamiz. Imom Muslim rivoyatlarida Anas ibn Malik radhiyallohu anhu ning aytishlariga qaraganda ana shu odam suratida kelgan kishi Jabroil alayhissalom, Jabroil farishta bo'lar ekan. Yonlaridagi kishi ham yana alohida bir farishta bo'lar ekan. Shunda Jabroil alayhissalom payg'ambarimizning yuraklarini olib, uni kesib, ichidagi haligi qora laxta qonlarni chiqarib turib aytgan ekanki, "Haza hazzu shaytoni mink." Bu shaytonning sizdagi nasibasidir. Ya'ni insonni vasvasa qilish uchun bu shayton o'sha qarmoq otadigan demak vasvasa yo'li bo'lgan narsaga ishora qilib, bu shaytonning sizdagi nasibasidir deb aytganini Anas radhiyallohu anhu keyin payg'ambarimizdan eshitib rivoyat qilgan ekan va buni Imom Muslim o'z sahih kitoblarida keltirgan ekan. Hatto ana shu rivoyatni demak bayon qilgan Anas radhiyallohu anhu sahobalarga aytarkanlarki, payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam o'sha kiyimlarini yechib almashtirayotganlarida وقد كنت أرى أثر ذلك المخيط في صدره من payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamning ko'kraklaridagi o'sha yurakning ustidagi demak kesilgan va tikilgan joyni men ko'rardim, bir necha marta ko'zim tushgan deb aytgan ekanlar va buni Imom Muslim rivoyat qilganlar. Imom Buxoriy, Imom Muslim rivoyat qildi desa hammamizga ma'lum, ularning o'sha kitoblarida demak o'sha shoh asarlari bo'lgan Al-Jami'u Sahih kitoblarida kelgan hadislar hammasi 100% sahih deyiladi. Hammasi ishonchli deyiladi. Demak, bu voqea sobit bo'lgan, bu voqea haqiqatan ham bo'lgan deb ishoniladi. Ulamolarimiz o'sha payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamning yuraklari ichidan olib tashlangan haligi qora laxta qonni o'sha Jabroil alayhissalom aytganlaridek shaytonning nasibasi bo'lgan o'sha narsani nafsi ammora bo'lgan, ya'ni yomonlikka undovchi nafs bo'lgan deb bayon qiladilar. Va ulamolarimiz aytadilarki, ana shu voqea sabab ham shayton payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamni vasvasa qilolmagan. Biror marta vasvasa qilolmagan dedilar. Va buni payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam o'zlari aytganlar, shayton meni umuman vasvasa qilolmaydi deb. Va albatta bu payg'ambarlarning payg'ambarlik sifatlaridan kerak bo'lsa asosiy sifatlaridan biri hisoblanadi. Ko'pchilik Imom Muslim rivoyatlarida payg'ambarimizni ko'kraklarini yorish va qalblarini, yuraklarini tozalash uchun kelgan farishta bitta bo'lgan. Bu ham bo'lsa Jabroil farishta deyilgan. Lekin ayrim kitoblarda ikkita deyilgan. Mana siz ham ikkita deyapsiz. Bunga dalil bormi deyilsa, ha. Dalil bor ekan. Imom Muslim rivoyatida faqat birgina farishta zikr qilingan bo'lsa,
İmam Hakim İbn İshak'dan keltirgan rivoyatida o'sha farishtalar soni 2 ta bo'lgani zikr qilinadi va Imom Hokim bu rivoyatni keltirib turib, buning isnodi, sanadi sahih degan ekanlar. Va Imom Hokimning ana shu gaplarini Imom Zahabiy tasdiqlagan ekanlar. Hatto Ibn Hibbon ham bu rivoyatni sahih degan ekanlar. Demak, bu voqiyaga Shaqqi Sadr voqiyasi deyiladi. Va shu yerda savol tug'iladi. O'zi umuman Shaqqi Sadr voqiyasi, hodisasi payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamning hayotlarida necha marta sodir bo'lgan? Har xil gaplar bor. 1 ta, 2 ta, 3 ta, hatto 4 ta ham degan gaplar bor. Internet sahifalarda o'qib qolamiz yoki eshitib qolamiz degan savol beriladi. Muhaqqiq ulamolarimiz Shaqqi Sadr voqiyasi bor yo'g'i 2 marta bo'lganini ta'kidlaydilar. Biri ana shu hozir aytib o'tilgan, ya'ni payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam 4 yoshlarida Banu Sa'd qabilasida ekanlarida bo'lib o'tgan voqiya. Bu nima uchun ana shu voqiya bo'ldi deyilsa, ulamolarimiz buning hikmatini, sababini bu ish bilan Alloh taolo payg'ambarimizni payg'ambarlikka tayyorladi. Payg'ambarlikdan oldin u zotning qalblarini bir tozaladi deb hikmatini bayon qiladilar. Ikkinchi Shaqqi Sadr voqiyasi esa hijratdan 1 yil oldin, ya'ni islom dini kelganidan 12 yil o'tib, Madina hijratidan 1 yil oldin payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam qamariy hisobda 52 yoshlarida aynan Me'roj kechasi Isro safaridan, ya'ni Makkadan Quddusga tunda sayr qilish Isro safaridan oldin Ka'baning yonida xuddi shunday voqea bo'lganini muhaddislarimiz sahih sanadlar bilan bayon qilishadi. Va buni ham sobit bo'lgan deb jarh va ta'dil ulamolari, muhaqqiq ulamolar tasdiqlashadi. Va bu ikkinchi Shaqqi Sadr voqeasi payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamni Me'rojga tayyorlashlik uchun bo'lgan deb bir hikmatini bayon qilishadi. Qolgan 3-chi va 4-chi demak, hodisalar haqidagi rivoyatlarchi, u ham falon paytda bo'lgan, qismadon paytda bo'lgan degan gaplar bor-ku deyilsa, muhaqqiq ulamolarimiz ular sobit bo'lmagan. Ular haqida kelgan rivoyatlar o'z tasdig'ini topmagan, ishonchli emas ekan deb aytadilar. Alloh taolo Qur'oni Karimda 30-chi porada ko'pchiligimiz yoddan biladiganimiz Sharh surasida A'uzu billahi minash shaytonir rojim bismillahir rohmanir rohim alam nashrah laka sadrak degan 1-chi oyat. Ey Muhammad sallallohu alayhi va sallam, biz sizning qalbingizni ochib qo'ymadikmi? Qalbingizni ochmadikmi? Ana shu oyatning tafsirida mufassirlar Alloh taolo bu oyati karimasi bilan payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamni o'sha 4 yoshlarida Banu Sa'd qabilasida bo'lganlarida va 52 yoshlarida Me'roj kechasi qalblarini, yuraklarini yorib, ichini tozalab tozalagan o'sha Shaqqi Sadr voqiyasiga mana shu oyatda ishora borligini aytadilar. Xullas, ana shu voqea sodir bo'ldi. Buni payg'ambarimiz bilan birga o'ynab yurgan, qo'zi qo'ylarni boqib yurgan emikdosh aka-ukalari ko'rib, to'g'ri yugurib borib Halima onaga xabar berishadi. Halima ona erlari Horis bilan
yugurib kelib payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamni bag'irlariga bosishadi. O'shanda payg'ambarimiz tik turgan bo'ladilar, ammo yuzlari oppoq bo'lib, ranglarida rang qolmagan bo'ladi, qo'rqib ketgan bo'ladilar. Ammo xushlari o'zida bo'ladi. Keyin payg'ambarimizdan nima bo'ldi deb so'rashganda payg'ambarimiz ham shu voqeani shunday bo'ldi deb aytib beradilar. Keyin bu bolada bir g'aroyib hodisa bo'pti. Bu bola o'zi bir ajoyib bola. Shunday bo'lsa-da bu bola bizga omonat qilib berilgan. Biz bu omonatni bo'lmasam egasiga topshiraylik. Bu bola bizga qanchalik kerak bo'lsa-da, lekin omonatni egasiga topshirish vaqti kelibdi deb, tag'an bir narsa bo'lib qolmasin deb qo'rqishib, payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamni Banu Sa'd qabilasidan Toif orqali Makkaga o'z onalari, Mushtifar onalari Omina onamizga olib borib berishadi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam ana shu Halima onanikida 4 yoshlarigacha yashaganlarida Halima onamizni o'zlaridan qilingan qator rivoyatlarga qaraganda payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam shu darajada odobli, axloqli bo'lib hammaning havasini keltirgan ekanlar. Qo'ni-qo'shnilar, boshqa ayollar, Halima onanikiga keladigan mehmonlar, payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamning hozir javobliklari, aqlli ekanlari, zakovatli, zirak ekanlari va hokazo butun insoniy fazilatlarini ko'rib turib, payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamga havas qilishar ekan. Hatto o'z bolalariga ana shu Muhammaddan o'rnak olinglar, qaraylar qanday odobli, axloqli bola deb o'z bolalariga payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamni namuna qilar ekanlar. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam Banu Sa'd qabilasidan Makkaga o'z oilalariga, onalarining bag'irlariga qaytib kelganlaridan keyin yana 2 yil davomida onalarining bag'irlarida, onalarining demak tarbiyalarida hayot kechiradilar. Oradan 2 yil o'tib, ya'ni payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam 6 yoshga to'lganlarida Omina onamiz payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamni olib va xodimalari Umma Aymanni ham olib Makkadan Madinaga shimol tomonga 430-450 kilometrlik masofaga safar qilishadi. Maqsad Omina onamiz jufti halollari bo'lgan erlari bo'lgan Abdullohning qabrini ziyorat qilish bo'ladi. Qolaversa payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamni ham o'zi bilan birga olvoladiki u yerdagi qarindosh urug'lari, ya'ni Banu Adi ibn Najjor, qisqartirib aytganda Banu Najjor urug'i, Xazraj qabilasining Banu Najjor urug'i payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamga tog'a urug' hisoblanadi. Ya'ni payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamning otalari Abdulloh, Abdullohning otasi Abdul Muttalib bo'ladigan bo'lsa, Abdul Muttalibning onasi Salmo ana shu Madinadagi Xazraj qabilasi Banu Najjor urug'idan bo'ladi. Demak, bu Banu Najjor urug'i payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamga tog'a urug' hisoblanadi. Ana shu silay rahim qarindosh urug'larni ziyoratini maqsad qilib ham ular yo'lga chiqishadi. Va ishonchli manbalarda Omina onamizga qaynotasi, ya'ni payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamning dodalari Abdul Muttalib hamroh bo'ladi. O'zi olib borib olib keladi degan ma'lumotlar ham bor. Ular
Makkadan Madinaga borib, u yerda taxminan bir oy atrofida turishadi. Payg'ambarimiz ham otalari Abdullohning qabrini ziyorat qiladilar. Qarindosh urug'lari bilan tanishadilar. Va safar qarib yana ortlariga Makkaga qaytish boshlanganida Madinadan Makkaga qarab yurganlarida Abvo degan bir qishloqqa yetib kelganlarida payg'ambarimizning mushtipar onalari Omina onamizning ajallari yetib olamdan o'tadi. Chunki biroz oldin kasallik boshlangan bo'ladi. Ana shu kasallik tufayli ajallari ana shu Abvo qishlog'ida yetadi. Bu Abvo qishlog'i Madinadan Makkaga qarab, ya'ni janubi g'arbiy tomonga qarab yurganda 23 mil deyiladi kitoblarda. Buni hozirgi hisob bilan hisoblasak 42-43 kilometrga to'g'ri keladi. Ana shuncha masofa yurilgandan keyin Abvo qishlog'i kelarkan, Abvo qishlog'i hozirgi paytda Xurayba vodiysi deyilarkan. Bu qishloq o'sha paytda nihoyatda so'lim qishloq bo'lgan. Suvlari ko'p, daraxtzorlari ko'p bo'lgan ajoyib bir qishloq bo'lgan deb kitoblarda vasflari bayon qilinadi. Ana o'sha yerda Omina onamizning ajallari yetib olamdan o'tadi va o'sha yerga dafn etiladi. Shunday qilib Payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam ham otalaridan ham onalaridan yetim bo'lib qoladilar. Otalaridan hali tug'ilmaslaridan oldin yetim bo'lgan bo'lsalar, onalaridan 6 yoshlarida yetim bo'ladilar. Ulamolarimiz payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamning ana shunday yetimlikda o'sganlarida hikmat bor deb ana shu hikmatlarni bayon qilishadi. Albatta, Allohning har bir ishida hikmat bor. Ayniqsa bunday muhim ishlarda, payg'ambarning hayotida, ayniqsa oxiri zamon payg'ambarining hayotida behikmat ish bo'lishi mumkin emas. Alloh taolo Vadduha surasining 6-oyatida a'uzu billahi minash shaytonir rojim alam yajidika yatiman fa'awa degan. Ey Muhammad sallallohu alayhi va sallam, Parvardigoringiz sizni yetim holda topib boshpana bermadimi degan. Albatta, yetim holda topib boshpana berdi. Ya'ni onalaridan yetim bo'lib ajralib qolganlarida birinchi bo'lib payg'ambarimizni bobolari Abdul Muttolib qaramog'iga olgan va 2 yildan keyin bobolari olamdan o'tgandan keyin payg'ambarimizni amakilari Abu Tolib qaramog'iga oladi. Ana Alloh taolo bu oyati karimasi bilan ana shu bobolarining va amakilarining payg'ambarimizni o'z qaramog'lariga olishlariga ishora bor deb ana shu oyati karimaning tafsirida mufassirlarimiz bayon qilishadi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam 6 yoshlarida onalaridan yetim bo'lib qolganlaridan keyin enagalari Ummu Ayman payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamga enagalik qiladi. Ham enagalik, ham onalik qiladi. Aslida Ummu Ayman payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamning otalari Abdullohdan meros bo'lib qolgan bo'ladi. U cho'ri bo'lgan bo'ladi. Aslida Ummu Ayman payg'ambarimizdan u darajada katta bo'lmagan ekan. Muhaqqiq ulamolarimiz bu haqdagi ma'lumotlarni daqiq o'rganib turib bergan xulosalarga qaraganda Ummu Ayman payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamdan bor yo'g'i 5-6 yosh katta bo'lgan ekan xolos. Ana payg'ambarimizning otalari Abdulloh olamdan o'tgandan keyin bu Ummu Ayman
demak bu xonadonda qoladi yosh qizcha, lekin demak payg'ambarimizdan 5-6 yosh katta bo'lgan bo'lsa ukasi tengi bir bolani bemalol qaray oladigan, enagalik qila oladigan demak holatda yoshda bo'lgan bo'ladi. Va payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam o'sha Banu Sa'd qabilasidan 4 yoshlarda qaytib kelganidan boshlab bu umma Ayman payg'ambarimizga enagalik qilishni boshlagan bo'ladi. Ayniqsa payg'ambarimizning onalari Omina onamiz olamdan o'tganidan keyin endi ham enagalik, ham onalik vazifasini bajaradi. Enagalik vazifasini davom ettiradi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam to balog'at yoshiga yetkunlariga qadar. Balog'at yoshiga yetganlaridan keyin bo'ldi, endi o'zlariga mustaqil bo'lganlar. Yo'g'i endi ma'lum. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam ana shu Banu Sa'd qabilasidan 4 yoshlarda qaytib kelganlaridan to 6 yoshlarigacha, ya'ni onalarining tarbiyalarida bo'lganlarida ham, aynan Makkada yashaganlarida ham yuqorida aytganimizdek o'zlarining odob axloqlari bilan, butun jami' fazilatlari bilan o'sha Makkadagi ko'p bolalarga namuna bo'lgan ekanlar. Xuddi Banu Sa'd qabilasida bo'lganidek, Makkadagi qarindosh urug', qo'ni-qo'shni, mahalla ko'y, tanish bilishlar, mehmonlar payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamning ana shu fazilatlarini ko'rib, odob axloqlarini ko'rib, aql zakovatlarini ko'rib turib qoyil qolishar ekan, havas qilishar ekan, payg'ambarimizni bag'irlariga bosishar ekan, talash qilishar ekan, hatto menga ber, menga ber, mana bir ko'taray, yuzidan bir uf qo'y, muncha chiroyli bo'lmasa degan rivoyatlar kitoblarda qator-qator keladi. Ya'ni payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam yoshliklaridan o'zgacha bola bo'lganlar va buni odamlar oldindan payqab, sezib borishgan. Demak, payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam onalarini tuproqqa qo'yganlaridan keyin bobolari Abdul Muttalib payg'ambarimizni demak, o'sha Abvo qishlog'idan Makkaga olib keladi va hech kimga bermaydi va o'z qaramog'iga oladi. Bo'lmasa bu yerda qancha farzandlari bor? Demak, 9 ta o'g'li bor, 6 ta qizi bor, qancha nabiralari bor? Hech kimga ishonmasdan shuncha farzandlari, nabiralari turganda payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamni alohida o'zi uchun xos qaramog'iga olar ekan. Va payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamga shu darajada mehr shafqatlarni ko'rsatgan ekanki, shu darajada yeri ko'kka payg'ambarimizni ishonmagan ekanki, shu darajada payg'ambarimizga imtiyozlar, ehtiromlar ko'rsatgan ekanki, buni ko'rib Abdul Muttalibning farzandlari, nabiralari hayron qolishar ekan. Va ota, nega bunday qilasiz? Nega bizga bermagan mehringizni, bizga bermagan e'tiboringizni aynan shu nabirangizga beryapsiz? Deyishganda Abdul Muttalib, bu bolada ko'p fazilatlar bor. Bu bola kelajakda buyuk inson bo'ladi. Inna lahu sha'nan fil mustaqbal degan ma'noda payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamning kelajakda buyuk inson bo'lishlarini bobolari Abdul Muttalib his qilganini farzandlariga va so'raganlarga aytar ekan. Shu bilan Abdul Muttalib ham payg'ambarimizni 2 yil qaramog'iga olib, yoshini yashab, oshini oshab olamdan o'tarkan. O'shanda payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamning yoshlari 8 yoshda edi. Yana bir rivoyatda 8 yoshu 2 oyu 10 kunlik bo'lgan edilar degan daqiq rivoyatlar ham bor.
Aslida Abdul Muttalib payg'ambarimizning bobolari o'sha ajal o'lim to'shagida yotganlarida payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamni o'g'illari ichidan aynan Abdul Muttalibga topshiradi. Endi bu nabiram senga omonat deydi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam ham ana shu amakilari bilan qolishni, Abu Talib amakilari bilan qolishni o'zlari xohlaganlar. Kim bilan qolasan deb bobolari so'raganida, to'g'ri Abu Talib amakilarini qo'yniga o'zini otganlarini otganlari haqida ham rivoyatlar bor. Endi Abdul Muttalib nega aynan nabirasini shuncha o'g'illari qizlari ichida Abu Talibga berdi desa, buni ulamolarimiz quyidagicha bayon qilishadi. Birinchi sabab Abu Talib payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamga nihoyatda mehribon bo'lgan ekan. Nihoyatda yaxshi ko'rgan ekan. Hatto o'zini farzandlaridan ham ko'proq mehr bergan ekan. Amaki o'laroq. Shu bilan birga nasab tomoniga e'tibor beradigan bo'lsak ham Payg'ambarimizning otalari Abdulloh bilan amakilari Abu Talibning otalari ham, onalari ham, demak bir. O'g'il onadan demak tug'ilmagan, xuddi Abu Lahabga o'xshab. Abu Lahab ham payg'ambarimizga amaki, lekin boshqa onadan tug'ilgan. Bo'ladi. Ana shu bilan payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam amakilari Abu Talibning qaramog'ida hayot kechirishni boshlaydilar. Va ana shu amakilari ning xonadonlarida, Abu Talib amakilarining xonadonlarida 8 yoshdan boshlab yashashni boshlaganlaridan boshlab o'zlarining yuqorida aytganimizdek aql, yetuk aqllari, zakovatlari, farosatlari, odob axloqlari bilan boshqa farzandlaridan ajralib turar ekanlar. Boshqa bolalar mana Umma Ayman radhiyallohu anhodan rivoyat qilinadi va boshqalar ham rivoyat qilishadi. Boshqa bolalar dasturxon yozib ovqat qo'yilganda talashib, tortishib, yugurib, baqir-chaqir qilib kelib ovqatlarni talash qilib yeganlarida Payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam nihoyatda odob bilan, vazminlik bilan, salobat bilan, yosh bola 8, 9, 10 yoshlik bola bo'lsalarda kelib odob bilan dasturxonning bir chekkasiga o'tirishlari va oldilariga qo'yilgan nasibaning o'zi bilan kifoyalanishlari, ko'zlari to'q bo'lganini o'sha qator bayon qilinadi. Va payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam o'sha Abu Talib amakilarinikida yashaganlarida ham boshqa bolalarga o'rnak bo'lgan ekanlar, namuna bo'lgan ekanlar, hamma havas qilishar ekan, hamma o'z farzandlariga payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamni o'rnak qilishar ekan. Hoy, Muhammadga o'xshasang bo'lmaydimi? Muhammaddan o'rnak olsang-chi, qara buni odobini qara deb hamma havas bilan qarar ekanlar. Subhanak Allahumma va bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka va natubu ilayk. Ana shunday yoshliklarida ham butun insoniy fazilatlarga ega bo'lgan oliy janob payg'ambarimiz Muhammad Mustafa sallallohu alayhi va sallamga salovat va salomlar aytib qolamiz. Assalomu alaykum va rahmatullohi.